Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sarvish degan. Nechta yuryapti bu polni de endi? Polnisimi? Ha. 200 yuradi. Mashina qayerda keldi mashina? Telefon raqam berib qo'yinglar agar yana. Bo'ldi, o'tiramiz. Charchamayli bozorlarni bersin. Davom etib, pul toporlar qatoridan qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tib, o'taveramiz endi. Kimda ruxsat beradi, bermaydi. Xullas bizga ko'p farqi ham bo'lmay qoldi. Telefon raqam qaysini qo'yib ketay? Kim nomerini qo'yamiz? 91 953 25 25. Metan balonlar yangi. Motor korobka zot nima o'zi? Yangi qo'yilgan. Sof savdoni ofisga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajning rollerini olib ketyaptilar. Xo'sh, soqol chiqarishi 5 10 15 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyaptiganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan, ichish chekishga tashlashga yordam beradigan. Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan. Butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardorbek o'z YouTube kanalida. Sizlarga pul topor mashina narxlaridan bir qism qilib qo'ldan kelgancha tushirib ko'rsatamiz. Ajoyib videorolik. Qarshidan pul topor mashina narxlari, ya'ni ketaveramiz, Ford bomi, gazelmi, zilmi, farqi yo'q, hammasini ko'rsatib bir qator o'taveramiz. Qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Xo'p, ajoyib videorolik 26 fevral 2023. Pul topor mashina narxlaridan Sardorbek deb qidiring agar. Xullas, boshlaymiz. Ruxsat bergan, bermagan deymizmi? Narx-navolarni bilib ko'rsatib o'taveramiz. Qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Gaz 53. Nechta ekan akalar buningizni? Salom alaykum, charchayapsiz aka. Kecha bo'ldi, tayyorlar, bu hamma joyga chiqib ketdi. Ha, chiqib ketish kerak o'zi. Buni narx qanchaga to'xtadi akajon, bermaganingizdan gapiring. Narxini hali hakim hali nima deb ketyapti? Qanchaga, maksimal qancha chiqdi, eng baland so'rashgan. Endi 62 gacha so'radi. 62 ga yo'qmi? Qancha bo'lsa ketadi endi? Endi ko'ramiz, bozorga qarabdik, bozorga ketdi. Bu balon nechtalikdi? 3ta, 6ta. 90lik. Bitta 90, qolgan 80mi? 60lik. 60lik. Nechta yuryapti bu polni de endi? Polnisimi? Ha. 200 yuradi. 200 yuradi. Mashina qayerda keldi mashina? Qosam. Telefon raqam berib qo'yinglar agar yana. Bo'ldi, o'tiramiz. Charchamayli bozorlarni bersin. Xo'p, qiziqqan xaridorlari bo'lsa, marhamat. Gaz 53 so'raganlar uchun 90lik 317 03 83 73. Marhamat. Ajoyib. Pul topar mashina. Xullas, qiziqqanlar ko'rib o'taveringlar. Nechta ekan akajon buni yili? Necha? 82. Metan 100talikmi? Balon bittami, ikkitami? Ikkita 110talikdan, ha? Nechta yuradi endi bu? 270lik yuradi. Qayerdik mashinaga? Qozonniki. Motor, korobka, zad nima o'zi endi xarajat, kamchilik bilasizki, haydagansiz. Ma'lumotlar aytib o'tiring. Xarajat yo'q. Balon yangi. Balonlar yangi. Motor qanday, korobka holati aytavering hammasini. Korobka o'ziniki. U qancha narx ko'rdi? Bermagansiz, qanday bo'ldi? 65. 65? Kami bormi? Yo'q, ko'rdi, 65. Bermadingizmi 65 ga? Telefon raqam berib qo'ying, variant chiqadimi? Yo'q. Narxga nima deb qo'ying? 90 93lik? 92. 89 89. Charchamay akajon, bozoringiz bersin. Xo'p, qiziqqanlar, marhamat. Ko'rishlaringiz mumkin. Nomerini olib qo'ydik. Bemalol telefon qilib ko'rib o'taverasizlar. Biz qo'ldan kelgancha davom etib ko'rsatib o'taveramiz. Necha akajon, assalomu alaykum. Necha ekan buning yili? 95 yoqilg'isi. Salarga turibdi. Xarajatdan gapiringchi, motormi, korobka, nima ishi bormi? Yo'q. Qerdik mana. Haydash kerak. Qerdik. Qarshinik. Faqat ishlatish kerak, tamoma. Qancha bozor qancha qilyapti buni? Buma. Qancha? Har xil. Qancha so'rab turibmiz? 50. 50 million. 50 dan kami bor,
gaplashaveramiz. Marhamat. Qiziqqanlar savdolashib, ko'rib o'tirishlaringiz mumkin buni. Variant chiqaramiz, faqat nali sotiladimi? Nomer berib qo'ying iloj bo'lsa. 97 97lik 588 0013 0013 Shartemay aka, bozoringiz bersin. Qiziqqanlar xaridorlar bo'lsa, marhamat, ko'rib o'tishlaringiz mumkin. Nomerini olib qo'ydik akamizda. Davom etib ko'raveramiz. Mana bu KAMAZ men shunda. Katta pul to'plarlar ham kirgan ekan bozorga. Samosval KAMAZ. Buni xaridorlari KAMAZ so'ragan akalar, katta pul topar narxlarga qiziqqanlar uchun ko'rishlaringiz mumkin. Nechiga aka jomuringiz, assalomu alaykum. Nechiga buni yili? Telefon qilib so'rasizda. Yo'q, kimning egasi buni? Telefon qiling. Yo'q, aytib turing ma'lumotlarni. Sizning egasi? Egasi bozorchi. Ha, narxini qancha so'rayapti? Ha, nomeri bo'lsa. Bilasizmi narxini? 145. Qayerdagi aka mashin? Qarshi. Qarshiniki. Nomerni ham qo'yib ketaveraymi o'sha nomerda? O'sha nomerni qo'yib ketaveraymi deyman videoga? Bo'ldi, bo'ldi aka. Marhamat. Bemalol ko'rib o'tishlaringiz mumkin. 99 453 23 32. Akamizning nomeri. Telefon qilib hamma ma'lumotlarni olib, ko'rib o'tishlaringiz mumkin. Marhamat. Davom etib, kursib o'tiramiz. Qovul necha ekan aka yili buni? Assalomu alaykum. Tarjimasin. 16, pravigi nechta bo'ldi? 136. 2016 136 ming yurgan, gazi, metan, 3-4 pokoleniyasi? 4. 4-chi pokoleniya. Qayerdagi mashina? Kitob. Kitobniki. Kraska qanday? Toza. Toza. Qancha so'rayapmiz akajon? 130. 130 kami bor. Bermaganingiz? 115. 15 ga sotmadingiz. 30 pasi 15 tepasi bitadi. Variant? Yo'q. Nalichida faqat. Nomer berib qo'ying. 90 lik. 868. 868. 4549. 4549. Sarchimay aka, bozoringiz bersin. Qobul so'ragan akalar uchun marhamat. Bemalol ko'raveringlar. Biz pul toparlar qatoridan davom etamiz. Davom etib, pul toparlar qatoridan qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tib o'taveramiz. Endi kimda ruxsat beradi, bermaydi. Xullas bizga ko'p farq ham bo'lmay qoldi. Ko'rsatib o'taveramiz xullas. Kimdan ekan bu? Egasi yo'q bo'lyapti. Buni egasi yo'q ekan xullas. Davom etaveramiz. Xullas qiziqqanlar ko'rib o'taverasizlar. Kimdan ekan akalar bu? Egasi. Tarjimasi salomlashdi. Tarjimasi. Rahmat. Tarjimasi. Mashina bormi? Yo'q, mashina yo'q, shunga esisi bor, yaxshi chiqarmanmiz. Nomer adashyapti. Ketdimi? Sotildi. Yo'q, turibdi. Ha, buni egasi kim ekan? Egasi. Egasi. Xo'p. Kimdan ekan bu mashina akalar? Roma egasi. Bor, bor. Kimdan ekan egasi? Yo'q-ku. Xo'p, 90li 667 76 80 99li 501 76 20. Ha, bu gazellik uchga. Sizdami akajon bu? Egasi kim ekan? Bittasining egasi yo'q ko'zi. Bu mashina kimdan akalar? Qo'y yorsa bo'ladimi? Nechchi ming yili? Yo'q, pulni nima qilamiz? Nechchi ming yili? 1991 gaz 53 ming endi. Metan nechta? 3ta, 5ta, nechtalik? 90talikdan 5ta balon bor. Nechta yuryapti polnida? 250 yuradi. Nechta tonnalik endi bu yonkisi? 5 tonnaligi. Bu xarajatmi, ish qolgan gapiringchi. Hayda yurgan odam sizga motormi, korobka, zadnimi, nima deydi? Suv tashish kerak bo'ldi. Pulni qilish kerak, tamom, ha, tamom. Pulni ishlash kerak, tamom. Ajoyib pul topar mashina deymiz. Hamma joyi polni ko'rib chiqildi bir sira, ha, taqlab chiqildi. Ha, holati zo'r. Qayerdagi aka mashina? Bir chiqardik. Ochilmayapti, ochingchi. Pullari bormi? Ha. Oho.
holat juda ham yaxshi. Bir so'm xarajat yo'q, bos kerak. Qayerdagi mashina hozir? Kasp rayonining mashinasi. Xo'p, ajoyib pul topar mashina deb qo'yamiz. Narxidan gapiringlar, kelishtira. 100 bilamiz sotadi. 100 ketam, bermagan narx bo'ldimi qanchagadir? 96 qoldi. 96 ga yo'qmi? Yo'q. Telefon raqam qaysini qo'yib ketay, kim nomerini qo'yamiz? 91 953 25 25. Zakasam bo'lyapti, suv bo'lsa hozir endi bizda. Charchamayni, bozordan bersin. Marhamat, qiziqqanlar ko'ringlar, nomerini qo'yib qo'ydik akalarimizni. Bemalol telefon qilib ko'rib o'tiringlar. Nomerini qo'yib qo'ydik akamizni. Akani yildichi buni. 67. Xarajati bormi qanaqadir ishi? Motor, korobka, zad nima o'zi? Hammasi yo'q. Qayerimizda bor? Qayerdagi mashin? Chiroqchi. Chiroqchining mashinasi. Marhamat, qiziqqanlar ko'rib bemalol o'tiringlar. Ajoyib mashina. Bemajolat ko'rasizlar. Audio sistem ana turibdi. Yuragi jon. Bo'lmaydi ular. Bu internetga, YouTube'ga. Internetga, internetga. Qancha buni narxi? 60 deyapti, kelishtirib beradi. 60 million kami bor. Chiroqchini mashinasi dedik. Bermaganingiz qanaqa bo'ldi? Sotmaganingiz? 52-53 ga bermadi. 52-53 sotmadi. Variant bo'lib berish qanaqa? Iloji bormi? Bunday variant bo'lmasa, qirqar yaxshi. Nalishmi? Nalish bo'lsa yaxshi. Ishtir pulni sanaydi, sotamiz. Nomer berib qo'ying. Nomer 97-lik. 97-lik? 799. 799? 1465. Charchamayman ko'cha, bozorni bersin. Qisqalla marhamat, ko'rib o'tiramiz, qo'yamizmi? O'chirib qo'ying. Nechta qachon yili? 90. 1990. To'g'ri markasimi? Zil nechchi bu? Zil 130. Lekin sosteni aytib turibdi, polni taqlab chiqdi. Nima bo'ldi bu? Ayting, motor, korobka nima bo'ldi? Xo'p. Zil 4502. Zil 4502 deymiz. Balolni hammasi. Hammasi yangi. Qilingan xarajatlar qayerlar ko'rib chiqildi? Aytib o'tiring ma'lumotlarni o'zingizni. Haydagi yangi qo'yilgan, Altpressga turibdi mashina. Metan balollar yangi. Yangi. Motor, korobka zad nima o'zi? Yangi qo'yilgan. 1 so'mlik xarajati yo'q-da, xudo xolasi. Xarajati yo'q. O'zi sosteni bilinib turibdi, juda ham yaxshi. Bu samosvalmi shunday endi? Samosval. Samosval. Qayerdagi mashina akajon? Qarshida. Qarshini mashinasi. Xarajat qilmaydi, xolos, ishlatish kerak, tamom. Ko'rib o'tiringlar. Voh, desam bir. Aniki shuni. Ishlari, hozir sistema turibdi. Salon keng juda ham. Mazza qil haydagan, rulni kattalarga qaranglar. Oho, oldi, gabarit uzildi. Biz hayda olmasak kerak bularni. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin qiziqqan xaridorlar uchun. Qancha so'rayapmiz akajon buni narxini? 120 million kami bor. Berilmagan narx qanaqa bo'ldi? Sotmaganingiz, ko'rgani. Har xil bo'lyapti. Chiqqanini aytavering, ming balandini. 105 ga bitmadi. Variant o'zida ne, barter qanaqa bo'ladi? Nalichmi faqat? Faqat nani dokumentlar? Joyida. Nomer berib qo'ying. 90-lik. 716. 716. 77-72. Bozorlarni bersin akalar, charchamanglar, sog' bo'linglar. Obunachilar, qiziqqanlar, buni ishqibozlari bo'lsa, telefon qilaverasizlar, nomerini olib qo'ydik. Biz davom etib ko'rsatib o'tiramiz. Necha akajon yil, assalomu alaykum. 1991. Ford so'raganlar uchun buni motori qanday, yoqilg'i nima? Dizel motor. Salarkada. Salarka, Qo'chqordumba. Xarajat yo'q. Xarajat. Orqasi bunaqa variantida. Ford so'ragan akalar uchun.
Kaç ay bu narxi? Narxi 55 milyon. 55 milyon kami bor. Verilmagani bo'ldim. Bu narx sotmaganingiz. Savdosi bor. Ana qiladi. Qayerdagi mashina? Qarshiniki. Qarshiniki. Mashina nomer qo'yib ketaver, ya? 91 946 65 80. Ajoyib pul topar mashina. Biz davom etamiz. Rahmat aka, charchamang. Nechiga aka, joyli, assalomu alaykum. 84 84 gazi. Metan gaz. Metan. Nechtaligidan? 100 talikdan. Dokument qanday texpasportga? Texpasportga aka. Pikap, metanda urilganmi gazga? Albatta. Gazga urilgan demak. Bu katta mashinadan oldin ham kattalar bo'lgan, hozir ham kattalar bo'lgan. Bu hozir katta kichik qolmadi. Kunlik pul topsa bo'ldi, tirichilik degan narsalar bor. Katta bolalar mashinasi. Katta bolalar mashinasi. Bu katta tog'alar mashinasi. Bu samodel ne bo'lgan? Pikap deb qo'yamiz. Dokumentlari joyida. Hammasi. Pasportga. Ishonmaganlar ko'rsatib qo'yamiz, ha, mayli. Qo'yib ketganda taksichilar. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Ma yengil. Yengil pikap haqiqatan. Bunda 84 yilimi shunday yili. Bunda motor korobkami, balonmi, xarajatdan gapiring. Xarajatni endi pul topib turgan mashin bu kecha ishlab bozor kirgizdik. Xarajat. Qayerdagi mashin hozir? Shahardagi. Qarshiniki. Taylari bilan ko'rsating, taylar, risor nimalari, shvillerlar qo'yib, vabshe baqvat qilingan. Qayerlari mashinalar? Nomer bering bunga. 91 91 958 958 58 18 38 18 38 charchamay aka, bozoringiz bo'lsin. Bu nalichmi faqat variant ketadimi? Yo'q, faqat nalichka. Necha ekan buning yili? 2009 injektor? Injektor metan. Metanga dokumentlar? Hamma joyida. Xo'p, marhamat. 07 qayerdagi mashinaga? Muboraydiki. Sardorbek o'z deb qidirasiz. Kraska foiz detal qanaqa? Kraska, cherda bu. Buni qancha aka buni? 45 deyapmiz aka. Qanchani ko'rdi? 45 deb turibsiz. 39 ga to'xtadi. Bermaz 39 ga. Telefon raqamini yozib qo'ying. 91. 91lik? 946. 84 94. Charchamay aka, jon, bozoringiz bersin. Marhamat, qiziqqan xaridorlari bo'lsa, savdolashib ko'rib o'tib bemalol ko'ringlar. Qarshi mashina bozoridan pul topar mashina narxlaridan. Hamma havaslar ruxsat berganlardan bir qism qilib tushirib ko'rsatishga harakat qildik. Yoqqan bo'lsa bitta like, xato kamchilik bormi, nima bu? Kommentariy ochiq bo'ladi. Akalar, yaxshi kunlarda ko'rishish nasib qilsa hammamizga deymiz. Hammaga omad. Bizni kuzatishda davom eting.